Yel nimalarni yozyapsiz? Qishki rejalarimni. Qoyil. Ammo ular yana o'zgarishi mumkin. Masalan, Malikaning reportaji sababli yoki ob-havo ta'sirida. Lekin baribir reja bo'lgani yaxshi. To'ppa-to'g'ri. Hozir ham rejadan chiqmasdan dasturni boshlaylik. Salom, salom. Efirda muhim yangiliklar va sizni sevimli boshlovchilaringiz Imona va Rixsiboy. Sizni yangi xabarlar bilan tanishtiramiz. Bugun dasturimizda xalqaro futbol kuni qachonligini bilasizmi? Rassoblar kunidachi. Suyuq sovunlar bundan 2 asr oldin paydo bo'lganligi haqida xabaringiz bormi? Bizni qanday ob-havo kutmoqda? Aqlboyda qanday premyeralar rejalashtirilgan? Muhim yangiliklar dasturida barcha savollarga javob olasiz. Qisqacha analiz bilan tanishdik. Endi navbat Malikaga. Xo'sh, tengdoshimiz qayerdan reportaj tayyorlagan ekan, ha? Assalomu alaykum. Hozir. Yaxshiyam SMS'lar bor. Har doim az qotadi. Vaqtni ham tejaydi. Ha, aytgancha, bugungi reportajimiz aynan SMS'lar haqida. 3 dekabr kuni SMS xizmati 31 yoshga to'ladi. 1992 yil aynan shu sanada kompyuterdan mobil telefonga ilk SMS xabar jo'natilgan. Xabar muallifi muhandis Neil Bohr. SMS atamasi qisqa xabarlar xizmati degan ma'noni bildiradi. Dunyoda ilk jo'natilgan SMSda nima yozilgani sizga qiziqmi? Bu haqida sal keyinroq aytamiz. Hozir esa o'tmishga nazar solamiz. Qadim zamonlarda maktublarni tashish kabutarlarning zimmasida bo'lgan. Yana mamlakatlar aro cho'ponlar xat tashigan. Ammo buning uchun xavfli yo'llarni bosib o'tish, jazirama va bo'ronlarga bardosh berish kerak bo'lgan. O'tgan asrda pejerlar xizmati yo'lga qo'yildi. SMS xizmati g'oyasi 1980 yillarda paydo bo'lgandi. Xizmat to'liq ishga tushirilgach, pejerlar o'z joyini SMS'larga bo'shatib berdi. SMS'lar uzoqni yaqin qilish bilan birga yana ko'p vaziyatlarda bizga qo'l keladi. SMS kodlar yordamida kattalar bank bilan aloqa qilishi, to'lovlarni amalga oshirishi, ko'plab internet resurslarida ro'yxatdan o'tishi mumkin. Qolaversa sog'liqni saqlash, favqulodda vaziyatlar va bir qancha kundalik hayotimizda muhim bo'lgan yo'nalishlarda ogohlantirish. Eslatmalardan ham SMS orqali xabardor bo'lib turamiz. Dunyoda ilk bor jo'natilgan SMS xabarda bayraming bilan deb yozilgan. Keling shu mavzuda qisqa so'rovnoma o'tkazamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizga savollarim bor, ma'lumot bersam? Mayli. Birinchi SMS'ingiz nima bo'lgan, esingizdami? Men o'rtog'imga tug'ilgan kun tabrikini yozganman. Oxirgisi-chi? Oxirgisi uyam o'rtog'imga xayrli tun deb yozgan. Aha. O'zi SMS'ni nima uchun ishlatasiz? Tug'ilgan kun tabriklariga, so'rash uchun, shunaqa narsalarga ishlataman. Rahmat. SMS xizmatini endi o'yin bilan, odam bilan, keyin o'rtoq qarindoshlar bilan gaplashishni ishlataman. Birinchi SMS'ingiz nima bo'lgan, esingizdami? Qanishni esimda. Assalomu alaykum bo'lgan. Birinchi SMS'ingiz esingizdami nima bo'lgan? Yo'q, Malika esimda yo'q birinchi SMS'im. Lekin bilasam nechinchi yili tutganman telefon? 99 yili. Birinchi shu telefonim kichkina mamlaka telefon bo'lgandi. O'sha ham kichkina edi, shuncha edi. Oxirgi SMS'ingizchi? Voy, oxirgi SMS'im hozir yaqinda kimga yozdim? Ha, Buzurg'a kenga yozdim. Rahmat. Sog' bo'l. Meni birinchi yozgan SMS'im salom bo'lgan. SMS'ni nima uchun ishlatasiz? SMS'ni odatda do'stlarim bilan gaplashish uchun va qarindoshlarim bilan salgina gaplashib turaman, o'shaning uchun. Oxirgi SMS'ingiz nima bo'ldi? Oxirgi yozgan SMS'im xayr bo'lsa kerak.
Do'stlarim, siz ham yaqinlaringizni qanchalik yaxshi ko'rishingizni SMS orqali yozib yuboring. Ular bundan juda ham xursand bo'lishadi. Imona, sen qaysi sport turiga qiziqasan? Shaxmat. Tushunarli. Adashmasam, rasm chizishni ham yoqtirasan. Ha, jo'da dilim. Unda Asliddinning yangi ijrosini diqqat bilan tingla. Salom, salom. Xush ko'rdik. Mana bir pasta ishni ham boshladik. Dushanbadan bor tadbir, banklar kuni ham muhim kundir. 5-dekabr shaxmat ustasi Rustam Qosimjonovning tavalludi. 6-dekabrda mikroto'lqinli pechka patent olingan yordamchi tegar ko'pga. Dilshod Rajab semli bolalar shoiri qishning 7-kuni uning tug'ilgan kuni. 8-dekabr tarixiy sanadir, asosiy qomusimiz qabul qilingan kundir. Rasm chizishni yoqtirasanmi? Unda bilib olgin. 8-da rasmlarga tabrik yuborgin. Yana shu kuni faxrimiz iftorimiz Javohir Singdorov shaxmat chempionimiz. 1 yoshga ulg'ayadi, tajribasi ham ortadi. Havas qil, harakat qil, hammasi zo'r bo'ladi. 9-ga ham keldik, 2 faktni bildik, ikkalasi ham kerakli, shuning uchun ilindik. Shukronlik kanki uchun patent olingan, kompyuter sonchasi ham o'ylab topilgan. 10-dekabr xalqaro futbol kuni, yashil maydon uzra nishonlaymiz buni. Xuddi shu sanada yana bir sabab bor, Nobel mukofoti topshirilgan info. Doimgidek takrorlayman, o'qishdan to'xtamagin, sport va qiziqishlaringni unutib qo'ymagin. Bu muhim, juda ham muhim, muhim, hammasi muhim. Sportga ham, qiziqishlarga ham me'yorda vaqt ajrating. Va albatta tozalik qoidalariga rioya qiling. To'g'ri, fikringizga qo'shilaman. Keyingi sahifamizda aynan tozalik vositalaridan biri haqida gapiramiz. Hozirgi kunda sovunning bir nechta turlari mavjud. Masalan, odatiy bo'laklar shaklida yoki egzotik mevalar ko'rinishida yoki momiq ko'pik ko'rinishida. Biroq suyuq shakli aynan qachon ixtiro qilinganligini va nimasi bilan bunchalik afzalligi juda o'zlikka ma'lum. Bugun biz sizga ushbu ishlanma haqida gapirib beramiz. Mashhur amerikalik kimyogar William Shepard uzoq 1865-yili o'z ixtirosi uchun patent olgan. Albatta, u biz ko'rishga o'rganib qolgandek emasdir. U oppoq, butunlay xira va o'sha paytdagi har qanday sovunga qaraganda yumshoqroq tarkibga ega edi. Shepard unga yaxshilangan deb nom berdi. Gap shundaki, suyuq sovun allaqachon ixtiro qilingandi, ammo juda quyuq edi. William Shepard palma barglari va kiyik shoxi kukunidan tayyorlangan sovunni o'ylab topdi. Suyuq sovunning bizga tanish bo'lgan shakli esa faqat 1980-yilda paydo bo'ldi. Lekin bitta muammo bor edi. Qadog'i juda noqulay edi. Ana shunda kichik bir kompaniyaning boshqaruvchisi Robert Taylor suyuq sovunni dozatorli idishga biz hozirgacha ishlatadigan xuddi o'sha idishga o'tkazish g'oyasini o'ylab topdi. Biroq ixtiro patentlanmagandi, chunki g'oyaning o'zi tubdan yangi emasdi. Suyuq sovunni ishlatish qiyin bo'lgan, nasosli mexanizm ham juda uzoq vaqt oldin ixtiro qilingandi. Agar yirik maishiy kimyo ishlab chiqaruvchilari dozatorlarda suyuq sovunni ommaviy ishlab chiqarishni boshlasa, Taylor uning kichik biznesini rivojlantirish uchun hech qanday istiqbol yo'qligini tushunadi. Ana shundan keyin Zukko tadbirkor boshqa ishlab chiqaruvchilarning suyuq sovun shishalariga biriktirilgan plastik dozator nasoslarini olishga yo'l qo'ymaslikka qaror qildi. O'sha yillarda Qo'shma Shtatlarda bunday nasoslarni ishlab chiqaradigan atigi 2tagina zavod bor edi va Taylor ikkalasiga ham 100 millionga yaqin dozator ishlab chiqarishga buyurtma berdi. Va shuning uchun keyingi bir necha yil davomida ikkala zavod ham faqat Taylorning buyurtmasini bajarish ustida ishladi. Robertning raqobatchilari albatta suyuq sovunni o'zlari ishlab chiqarishlari mumkin edi. Ammo dozatorli, qulay, qadoqsiz bunday mahsulotlar raqobatdosh emas edi. Ongli ravishda katta tavakkal qilib, Taylor to'g'ri qaror qilgandi. Bir necha yil ichida uning kichik kompaniyasi ulkan biznesga aylandi. Biz esa qulay qadoqdagi suyuq sovunga ega bo'ldik. Suyuq sovunning yaratilish tarixi mana shunaqa. Va aziz do'stlarim, yuvish vositasi sizga qay ko'rinishda yoqishidan qat'iy nazar, bo'laklar shaklida ko'pik yoki gel ko'rinishida,
Muhim ulardan foydalanishni unutmang. Ayniqsa ko'chadan uyga kirganingizda yoki ovqatlanishga o'tirganingizda qo'llaringizni yuving va sog'lom bo'ling. Alida adolis vaqti. Aql voyda birga tomosha qilamiz. Salom. Xushxabar yetkazuvchi Robi yana siz bilan. Sizlarga qiziqarli film haqida gapirib bermoqchiman. O'zga sayyoraliklar haqida filmlar ko'p. Ammo bunisi yanada qiziq. Chunki o'zga sayyoradan kelganlar kompyuter o'yinlari qahramonlari qiyofasiga kirib olishgan. Shu bois ham ular bilan kurashish oson kechmaydi. Birga tomosha qilamiz. Bugun qishning birinchi kuni. Boya Nargizdan sekin so'rab oldim. Yog'ingarchilik yo'q ekan. Ammo mayli. Batafsil o'zidan birgalikda eshitamiz. Hammaga salom salom, men Ana Nargiz. Xo'sh, sizlar bilan birgaman. 4-10 dekabr kunlari yog'ingarchilik kutilmayapti. Ammo havo harorati o'tayotgan haftaga qaraganda pasayadi. Kunduz kunlari +8-9 darajagacha issiq bo'ladi. Ertalab va kechqurunlari +3-4 daraja kuzatiladi. O'zingizni ehtiyot qiling. Hozircha xayr. Rahmat, Nargiz. E'tiboringizga havola etishni istagan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Siz uchun foydali bo'ldi deb o'ylaymiz. Keyingi juma kuni ko'rishguncha, xayr.